بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. سوال: erkaklar bo'yinga sepochka taqishligi haqida so'rabdilar. Kumushdan bo'lsa joizmi debdilar. Erkaklar kumushdan faqat uzuk taqishigagina ijozat berilgan. Va bo'yinga taqiladiganlar, qo'lga taqiladigan bilak uzuklar, bu narsalar erkaklarga nojoiz. Chunki bu ayollarga xos ziynat xolos, qo'lga taqish, mana bularga uzuk yoki bo'yinga taqish yoki zirak taqish, bu ayollarga xos ziynat. Erkak agar o'zini shunga o'xshatsa la'natlangan. La'anallohu al-mutashabbihina min ar-rijal bin nisa. Erkak bo'lib turib o'zlarini ayollarga o'xshatgan erkaklarni Alloh la'natlagan deganlar. Bular xunasalar deyiladi. Erkak odamning ishi emas bu. Erkak odam erkakligi bilan chiroyli, o'ziga aro berish pardoz bilan emas. Odamlarda fitrat buzilib ketyapti, shu narsalarni to'g'rilash kerak. Erkak odam erkakcha bir qo'polligi, erkakcha bir dag'alligi, erkakcha bir shiddati, shu bilan erkak. Shuni juda ham qarasangiz, qanchasi shunaqalarini xotini yurib ketgan. Na'uzubillah. Ayollarim bezor bo'lgan bunaqangi xunasa erkaklardan. Erkak emas, erkakligi yaramaydi. Ishi shu o'ziga aro berish. Shuning uchun bu mutlaqo nojoiz bu narsa. Erkak kishiga kumush uzukdan boshqasi nojoiz. Kumush uzuk ham sunnat emas, u shunchaki odat. To'g'risiz bir ta'sir javob berdik oldin. Kumush uzuk taqishlik shunchaki bir oddiy ish bu, sunnat deb bo'lmaydi. Boshqalar esa nojoiz. Agar endi tilla shunga o'xshagan qimmatbaho boshqa narsalardan bo'ladigan bo'lsa, batariqa nojoiz. Erkak kishi mutlaqo tilla taqishligi mumkin emas. Alloh a'lam.